Bismillahirrohmanirrohim. Yuqoridasidan bizga ma'lum bo'ldi. Mana bu sot harfi. Nuqta qo'yib qo'ysam dot harfi bo'ladi. Sotning tepasidan a kelsa o ga aylanganidek, dotning tepasidan ham a kelsa o ga aylanadi. Do mana alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Dot. Bu harflarning rasmdagi ko'rinishi, qayerdan chiqishidagi ma'lumotlar arab tilini o'rganaman degan dastur bor. O'sha Play Marketga arab tilini o'rganaman deb yozsangiz chiqadi. Ana shu yerda rasmlari berilgan. Adashmasam, muallima soni u yerda 5 tami kitob bor. Muallima soni degan joyda rasmlar berilgan. Xo'p. Xudor, sabzavot degani xudor. Mana dotni tepasidan a keldi, o ga aylantirdim. Birinchidan, keyin mana bu tepada nuqta bu x, qattiq x, pastki nuqta bo'lsa j, umuman nuqtasi bo'lmasa h. Xudor, sabzavot. Do bita. Do, mana dotni tepasidan a keldi, o ga aylantirdim. Do bita. Birinchidan, ikkinchidan to harfini tebratdim. Nega? U to'xtaganman unda. Sukunlik qilib to'xtasak, to'ni tebratamiz. Do bita. Do bita. B harfi zobit, askar degani, ofitser. Ard. Ard, mana ard yer degan. Ard bayd, tuxum. Bayd. Ye ikkita nuqta, pastda bitta nuqta b, bu dot harfi. Agar nuqta bo'lmasa sot harfi bo'ladi. Bayd tuxum degani mana rasman turibdi. Xudor sabzavot, yana o'qiyamiz. Ard yer, ard yer. Bayd tuxum, tuxuma. Bayd do bita. Toni tebratyapman. Do bita. Офицер. Аба яду. Бэне тебрят япман. Аба яду. Аба яду. Ах дару. Аба яду. Ах деген. Рэнг бар ку. Ах дару. Яшил. Ах дару. Ах кып катту кыр вармаймыз. Ах дару. Дотны тепасын акел ога айлантырын. Р. Дот харфы. Х харфы. Катту х. Е. Б. Р харфы. Та харфы. Ах дару. Aba yadu yashil degani axdaru. Mana bu yerda yozilishini ko'rsatyaptilar. Sot bilan bir xil, faqat nuqtasi farqli. Katekchani mana chiziqchaning tepasida ekan, yarmi bu yerda tushar ekan. Do bita, nimada do bita ofitser. Xudor sabzavot. Bayd oq. Yo'q, bu tuxum. Ma haza bu nima? Ma degani nima? Ma haza. Hani cho'zamiz. Doim cho'zamiz. Haza kelsa hani cho'zamiz. Ma haza bu nima? Haza ard. Haza ard bu yer. Ard kabir. Ard kabir, kabir. Ard kabir. Kabir nima edi? Katta edi, to'g'rimi? Katta yer deyilyapti. Bugungi darsimiz shundan iborat.